Ha? O, manga qarang, ushladimmi? San noto'g'ri tushunyapsan, onasi, lekin mani. Mana o'ynashingiz bilan birga o'tiribsiz-u, gumonim to'g'ri chiqdi. Qarama, senga hammasini tushuntirib beraman. Bu o'ynashim emas. Kecha esingdami manga nima deyotganing? Bo'pti, onasi, man ketdim ishga. Yaxshi o'tiringlar. Siz kimdir bilan gaplashib yuribsizmi? Jinni pinni bo'lib qolmaganmisan? Shu yoshda endi kimdir bilan gaplashib yurishim qoluvdi. Adam bunaqa gumon qilavermagin. Gaplashamiz. Man bolalarni bog'chadan olgani ketyapman. Yaxshi, borib kel, bo'pti, onasi. Telefondan boshingizni ko'tarmaysiz, a? Kimdir topib olgansiz shekilli. Ja g'alatisan, tavba qildim. Telefonda o'yin o'ynab o'tiribman. Gumon qilyapman-da sizdan. Gumon qilish kerak emas-da. Endi mani tushundingmi, onasi? Musulmon kishi hech qachon gumon qilish kerak emas. O'sha sani gumoning iymoningdan ayirib qo'ymasin deb hozir shu qiz bilan gaplashib o'tiribman. O'qirchang'i, erim oldida yana ko'rsam, sochingni bitta-bitta yulaman. Tushuni oldimga. Hop, hop, onasi.